Assalomu alaykum. O'tgan kun davomida jahonda ro'y bergan asosiy voqea hodisalar odatdagidek kundalik xabarnomamizda. Isroilning G'azodagi navbatdagi zarbasi natijasida bir oilaning 4 a'zosi qurbon bo'ldi. Sektorning shimolidagi Jabaliya qochqinlar lagerida falastinlik oilaning 4 nafar a'zosi halok bo'lgani aytilmoqda. Bu haqda Wafa axborot agentligi xabar bergan. Unga ko'ra, qochqinlar lageridagi Al-Alamiy tumani hududiga raketa zarbasi berilgan. O'ldirilganlarning jasadi Kamol Advan shifoxonasiga olib borilgan. Isroil harbiylari G'azoning markaziy qismidagi Nusayrat qochqinlar lagerining shimoliy qismlariga ham artilleriya zarbalari bergan. Shuningdek, Isroil armiyasi aviatsiyasi Xon Yunus shahrining janubi-sharqiy qismidagi Al-Manara mavzesidagi uylarga 2 zarba bergan. Umuman olganda, Isroilning 7 oktyabrdan buyon G'azoga bergan zarbalari miqyosi jihatdan 2 jahon urushidan ham o'tgan. 2 jahon urushida atom bombasidan jabrlangan Kiroshimada jami 15 ming tonna portlovchi modda, Londonga natsistlarning hujumida 20 ming tonna bomba ishlatilgan bo'lsa, G'azoda bu ko'rsatkich 85 ming tonnadan oshgan. 2023 yil 7 oktyabrdan buyon qamal qilingan G'azoda Isroil hujumlari tufayli to'xtash bilmayotgan xunrezlik qurbonlari soni 40972 kishiga yetdi. Yaradorlar 94761 kishi. So'nggi sutka ichida Isroil armiyasi 3 ommaviy qirg'in aktini uyushtirdi va unda 33 kishi halok bo'ldi, 145 kishi turli darajada yaralandi. Isroilda tarixdagi eng yirik norozilik namoyishlari bo'lib o'tdi. Namoyishchilar G'azo sektorida sulh bitimini tuzish va Hamas asirligida qolgan isroilliklarni ozod qilishga erishishni talab qilishdi. Namoyishlarni uyushtirgan garovga olingan oilalar forumi hisob-kitoblariga ko'ra, ko'chalarga 500 mingga yaqin odam chiqqan. Ular buni Tel-Aviv tarixidagi eng yirik miting deb atashmoqda. Yana 250 ming kishi mamlakatning boshqa shaharlarida ko'chalarga chiqqan. Namoyishda 31 avgust kuni G'azo sektorida jasadi topilgan isroilliklarning yaqinlari ham ishtirok etgan. Garovga olinganlarning oila a'zolari har shanba kuni norozilik namoyishini o'tkazmoqda. Bu safar namoyish birinchi marta hukumatga qarshi namoyishlar bilan rasman birlashtirilgan. Namoyishchilar Isroil xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvirni alohida qoralab chiqishdi. Sud oldida uning fotosuratlariga qum sepilgan. Bu aksiya plyajlardan birida namoyishchilardan biri unga qarata xol qum otgandan so'ng ommalashgan. Isroilga hujum paytida Hamas 251 kishini garovga olgan. 2023 yil noyabr oyida garovdagi 105 kishi ozod qilingandi. Yana 8 nafari Isroil armiyasining G'azo sektoridagi amaliyotlari chog'ida qo'yib yuborilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Hamas asirligida 101 isroillik qolyapti. Ulardan 66 nafari hanuz tirik ekani taxmin qilinmoqda. Iordaniya va g'arbiy sohil chegarasidagi otishmada isroilliklar halok bo'ldi. Bu mintaqadagi keskinlikni kuchaytirgan 7 oktyabr hodisalaridan beri Iordaniya chegarasida yuz bergan birinchi qurolli mojaro. Isroil mudofaa kuchlari Allenbi ko'prigidagi otishmada 3 nafar isroillik fuqaro halok bo'lganini ma'lum qildi. Hujum qilgan shaxs yuk mashinasida Iordaniya tomondan kelgan, so'ngra chegarada turgan yahudiy askarlarga qarata o't ochgan. Xavfsizlik kuchlari o't ochgan shaxsni o'ldirishgan. Iordaniya rasmiylari chegarani yopganini va holat yuzasidan surishtiruv boshlanganini e'lon qildi. Isroil hukumati ham Iordaniya bilan chegarani yopgan. Bu ko'prik Ammon va Quddus o'rtasida joylashgan bo'lib, g'arbiy sohil va Iordaniya o'rtasidagi yagona rasmiy chegara o'tish joyidir. Nazorat punktida Isroil xavfsizlik kuchlari bilan birga xususiy qo'riqchilar ishlaydi. Eron Rossiyaning Ozarbayjonni Naxchivon Muxtor Respublikasi bilan Armaniston hududi orqali bog'lovchi Zangizur yo'lagini qo'llab-quvvatlagani uchun Rossiyani tanqid qildi. Eron tashqi ishlar vaziri Said Abbos Aroqchi ogohlantiruvchi chiqish qildi. Shimol, janub, sharq yoki g'arbdagi qo'shnilarimizning hududiy yaxlitligi va chegaralarining qayta ko'rib chiqilishi Eron uchun mutlaqo qabul qilib bo'lmas qizil chiziqdir, deb yozgan Aroqchi X ijtimoiy tarmoqda. Avvalroq Eron tashqi ishlar vazirligiga Rossiya elchisi Aleksey Dedov Rossiya pozitsiyasidan norozilik bildirish uchun chaqirilgandi. Tehronning fikricha, bunday yo'lning yaratilishi mamlakatning izolyatsiyalanishi va Eronning Yevropa va boshqa davlatlarga chiqishini cheklab qo'yadi. Rossiya davlat arboblarining xatti-harakati qabul qilib bo'lmas va ularning Eron bilan do'stlik haqidagi bayonotlariga ziddir. Bu tushunmovchiliklar yechilishi kerak, dedi Eron maqsadga muvofiqlik kengashi kotibi general Muhsin Rizoiy.
Eron parlamenti majlis deputati Ahmad Nodiriy hukumatni Rossiyaga nisbatan juda yumshoq munosabatda aybladi. Ruslarning Eron manfaatlariga zid avvalgi harakatlarga nisbatan adekvat javob berilmagani ularni ikki karra kibrli qilib qo'ydi. Ularga tushuntirib qo'yish kerakki, strategik hamkorlik Eronning o'z milliy manfaatlaridan voz kechishini anglatmaydi, dedi Nodiriy. Eron parlamenti vakili Rossiyaga raketalar yetkazib berilganini tan oldi. Parlament Milliy xavfsizlik komissiyasi a'zosi Ahmad Baxshoish Ardistoniy Dilban Iran nashriga bergan intervyusida o'z mamlakati Rossiyaga nafaqat dron, balki raketalar ham yetkazib berganini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, sanksiyalarni chetlab o'tish va xorijiy valyutani jalb qilish uchun Eron raketa va dron sotuvchisi bo'lishi kerak. Hizbulloh, Hamas, Hashd ash-Sha'biyga raketa beryapmiz. Nega endi Rossiyaga bermasligimiz kerak, dedi u. Bundan tashqari, Ardistoniy bu qurollarni Rossiyaga sotish orqali Eron bug'doy va soya olayotganini ta'kidladi. Ukraina Eronga Rossiyaga ballistik raketalar yetkazib berganlik ehtimoli yuzasidan murojaat qilgan. Kiyev Tehronni ikki tomonlama munosabatlar uchun vayronkor oqibatlar bilan ogohlantirgan. Biz Eron rahbariyatini Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomiga ko'ra agressor davlat deb tan olingan Rossiyaga har qanday qurol-yarog' va harbiy texnika yetkazib berishdan tiyilishga chaqiramiz, deyiladi Ukraina Tashqi ishlar vazirligi bayonotida. 2,5 yildan buyon Ukraina Rossiyaning, jumladan Eronda ishlab chiqarilgan pilotsiz parvoz qurilmalaridan foydalanib uyushtirilayotgan havo hujumlaridan aziyat chekmoqda. Biz xalqaro hamjamiyatni, xalqaro tinchlik va xavfsizlikni saqlash uchun Tehron va Moskvaga bosimni kuchaytirishga chaqiramiz, deyiladi vazirlik bayonotida. Yahudiy donorlar oldida chiqish qilgan Respublikachilar partiyasidan AQSh prezidentligiga nomzod Donald Tramp, agar demokratlar g'alaba qozonsa, Isroil yo'q qilinishi, agar o'zi yutadigan bo'lsa, Isroil yana 1000 yil yashashini va'da qilmoqda. Men sizlar bilan Isroil yana 1000 yil yashashiga ishonch hosil qilish uchun ishlamoqchiman, deya va'da bergan Tramp. Agar Kamala Harris prezident bo'ladigan bo'lsa, Isroil degan davlat butunlay barham topadi, dedi Tramp. Tramp amerikalik yahudiylar jamoasi respublikachilarni yetarli tarzda qo'llab-quvvatlamayotganidan taajjubda ekanini navbatdagi marta ta'kidladi. Men ularni qanday qilib qo'llash mumkinligini tushunmayman. Agar siz demokratlarni qo'llaydigan yahudiy bo'lsangiz, boshingizni tekshirtirib ko'ring, dedi Tramp. O'zini amerikalik yahudiylarning faqat chorak qismi qo'llayotganini tan olib. Bunga javoban Harris jamoasi Trampni natsistlar va antisemitlarga simpatiyada ayblagan. Donald Tramp amerikalik yahudiylarni ochiqchasiga mazah qiladi. Neonatsistlar bilan tushlik qilib, mishmishlarga ko'ra Adolf Hitler bir necha yaxshi ishlar ham qilganini ta'kidlagan, deyiladi Harris saylov kampaniyasining matbuot kotibi bayonotida. Bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu. Salomat bo'ling.